Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My house kuzatib borayotganlar. Hozir sizlarga Chilonzor tumanida O'zbek filmda joylashgan bitta yaxshi uyni videosini qilib beraman. Juda ham yaxshi mahallada joylashgan, mustahkam qurilgan uy, 3.5 sotu maydonga tushgan. Bu hovlimizni mana darvozadan kirib kelishdi. 3 ta mashina sig'irgan joyi bor. Navesi tegida. Bu hovlidan imorat ko'rinishi 2 qavatli bino 350 kvadrat metr. Bu mana hovlida naves qilingan. Tapchan uchun joy. Bu imoratda 7 ta xonasi bor. Tegida podvol ham bor, katta podvol. Hozir binoning ichiga kirganda ko'rsataman. 4 ta sanuzeli bor. Binoga 2 ta eshik orqali kirsa bo'ladi bu asnamoy. Vход. Yana bittasi kuxnadan eshik qoldirilgan. Bu joyda bitta alohida xona bor. Bu xonani stolovoy qilib foydalansa ham bo'ladi. Tashqaridagi hojatxona. Yo'q, endi imoratning ichiga kiramiz. Kiruvchi kuxna joylashgan. Mana kuxnamiz ana ko'rinishi. Katta oynalar qo'yilgan, yorug'. Endi asnamoy binoga kiruvchi glavniy vход, mana eshik hovli tarafdan ko'rsatgan joyim. Bu yerda kiruvchi bitta hol tushgan. Binoy kiruvchi to'g'rida zal. Zal razmeri 10 ga 550 kvadrat taxminan. Birinchi qavatda общий санузел. Bu gostevaya spalni. Endi 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilgani o'zari hol tushgan. Katta hol. Bu xonalarni joylashish tartibi 4 ta xona bor 2-chi qavatda. 2-chi qavatga ko'tarilganda chap tarafdagi xonadan boshlaymiz. Bu roditelskiy spalni ichida sanuzel bilan. Yana bitta xona bor. Buni 2-chi qavatda kichik zal qilib foydalansa ham ma'qul bo'ladigan joy. Yana bitta spalniy komnata.
ikkinchi qavatda yana bitta sanuzel. Yana bitta kichikroq xona bor. Buni razmeri 2.5 ga 3.5. Bu xona bolalar uchun dars qilishga mo'ljallangan xona. Yoki garderobni qilib foydalansa ham bo'ladi. Podvalga uchamiz. Mana podvalning zara ko'rinishi. Kinoteatrga mo'ljallangan. Katta bitta yaxlitxona. Bu xona katilni. Duh konturni katilda qo'yilgan. Bu xonamizda xolodnaya komnata konservatsiyalar uchun. Demak, bu joyimizda Chilonzor tumanida O'zbek filmda joylashgan 3.5 sotuvli hovlimizda 350 kvadrat metr binoni umumiy maydoni 7 ta xona, 4 ta sanuzeli bor. Hozir hovlini yana bitta ko'rsataman. Bu uyimizning narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat 99-856-7080 raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Hujjatlar hammasi tayyor. Oldi sotdiga qiziqqanlar bo'lsa marhamat telefon qilishingiz mumkin.